Так, brinjlarimiz tayyor, yog'larimiz tayyor, go'shtlar hammasi tayyor. Oh, oshpazlar ham tayyor. Qarmanglar, qarmanglar. Boshlab berdingizlarmi? Chaqqonmisiz? Ahvollaringiz? Шустрый брат, chalımısız? Normal. Bosing, bosing. Bizlar ham boshlab berdik. Ye, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sho'x til obunachilari, yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshimi? Qarmanglar, bayramlar bilan. Bugun Xorazmda katta bayram, osh festivalına bugun yig'naldik. Xivada Arda Xivani bilasizlar. Shu yerda katta yana osh festivalini boshlab berdilar tashkilotchilarimiz, bosh homiylarimiz Voha paxta yog'lari bilan birgalikda bugun 9 tonnalik katta qozonda bugun 9 tonnalik palov pishishini sizlar bilan guvohi bo'lamiz. Bunday hali Xorazmda umuman bo'lgan emas. Shuning uchun katta bayramni bugun sizlar bilan birgalikda guvohi bo'lamiz. Oldindan bir-bir layklarni bosib beringlar va oshpazlar ishlatib shu palovni bosib beradilar va tayyor bo'lgan taomni, o'zlarimizni milliy taom palov oshni 9 tonnalikni bugun sizlar bilan birgalikda yeb ko'ramiz. Qanasa videoroliklarimizni boshladik. Andryuxa! Beriga! Usta akalar, qo'rbuğa nechisiz chelak bilan to'g'rab olasiz-ku, ha, bir safar. Yozlaşamanda. Yaxshi. Yaxshimi, amansizmi? Yomon emas. Bayramlar bilan. Gashir qani, gashir? Gashir ichanda to'g'rab turibdilar. Ha. Yaxshi. Gashir pishiramiz deyapti. Gashir pishiramiz. Qani mikrofonni beringlar. Mikrofonni. Bu shart emas. Qani, yetdimi? Nechisiz endi qorbobo? Bormisiz? A bu og'irlik qatmaymiz 9 tonnalik. Hech narsa emas. Hech narsa emas, a? Bir qismi. Ha, yaxshi, yana porvolarimiz bilasizlar. 9 kilo, 1 kilo pishiramiz. Bu Ko'rdingizku uydagi. Ey, novsinat ketamiz. Bir orqaga qilib olib. Qozonda ketamiz. Orqaga bo'ladi, bo'ladi hozir. Qozonda palovni ketamiz. Mazali yerlarni taxlab qo'ying, ish qilib yaxshimi? Tovoqdan kelib qo'y. Sho'rtak bolam deyip. Oh, sho'rtak. Bir qozon sho'rtak chiqaray. Ulusundan. Hamma ish bor. Yaxshi. Kelaverasizlar. Yaxshi, qarmanglar, qarmanglar. Nechsizlar, yaxshimisizlar? Nechik bo'lib turibdi? Ov, Qamar aka, jonlimisiz? Chalaki bilan boshlabsiz-ku, ay? Chelakdan boshqa ko'p to'g'rayman. Ha. Bozor yomon yetdi o'tgan safar. Bugun ham qilamiz shuni. Bu safar necha kilo piyoz bosib beryapsizlar? Piyoz 60 kilo piyoz bu. 60 kilo, ay? Katta piyoz. Oho, go'shtdan go'sht. Go'sht 2 tonna 200. 2 tonna 200. Yog' nechalik yetdi? 650 litr voha yog'. 650 litr. Oho. Xudo xohlasa. Yaxshi. Qiyin bo'lmayapmi axir? Yo'q. Hammasi Yaxshi. ajoyib bo'ladi, xudo xohlasa. Mazali bo'lib chiqadi, ay? Voy, Xalqimiz ajoyib bugun do'ydiramiz palovdan. Bu katta qozonda voha yog'laridan xudo xohlasa ajoyib bo'ladi. Yaxshi. Charchamang, charchamang. Iloyim mazali bo'lib chiqsin. Iloyim, iloyim. Zo'r bo'ladi, xudo xohlasa yana hozir. Rekord shunda, ay? Xorazmda hali buning bo'lgan emas. Bugun bo'ladi, xudo xohlasa. Xorazmda. Rekord. Keyin yana davom ettiramiz, xudo xohlasa. Inshaalloh yaxshi bo'lib chiqsa. Xudo mazali mazali yanada ovqatlarni. Vohani o'zi bilan qilamiz, xudo xohlasa. Yaxshi. Vohani o'zi bilan qilamiz, xudo xohlasa. Yaxshi, bosin. Yuz ochib indirtday bo'ladi. Meniki ochib boshla, o'rganib ketgan ha sizlarniki. Ha. Qarmang, qarmang, ko'z ochmadimi? Yo'q. Yaxshimisiz? Ko'rib To'g'ri turibdi quyra jonli. Ko'zsiz, ko'z yo'q-ku, ko'zsiz ko'z yo'q. Ne bor? Hammaga bog'lada. Basın basın o'zi sizlardan boshqa do'rab turgan ham yo'q-ku. Ha? Takirdatib. Yaxshi. Voha degan piyoz. Satam 8 bo'ldi. Qachon endi yog'ni solib berasizlar go'shtni? Ha. Yarım saat uzakka bir Bo'ldi, sen unda xalaqit bermali. Chalak-chalak piyozlar ketib turibdi yana. Oh, yaxshi. Mazali tanlovning haqiqiy siri piyozdami? Piyoz bilan chalakda. Voha paxta yog'larida ekan. Qani ko'ramiz bu yil nechik palov chiqadi. Dim qiziq bo'lib turibdi. Bo'ldi. 9 tonnalik palovni zakotovka ishlari ketib turibdi. Piyozlar to'g'ralib turibdi, bu yoqda gajirlar to'g'ranib turibdi. Qozonlarda suvlar qaynab turibdi. Oho. Vorlab gazda yonib turibdi yana. Yaxshi. To'rbola, bugun nechik palov pishadi? Qo'rma palov. Ha? Qo'rma palov. Ko'rma palov? Suzma bo'lmaydi. Suzma bo'lmaymi? Alangadan pishadi. Alanga. Alangadan pishadi, ha? Alanga guruch Yaxshi, ko'rma palov. yog'lari bilan Asosi xomi va yog'i. Ha. osh xomi. Xamivoqa yog'i? Yaxshi. Turkalandaga ko'p boraverasiz. Yoqdimi? Turkalandaga ko'p boraverasiz. Ha, bo'ldi. To'qqiz yuksaltirilgan palov bilan vonguri bo'ldi. Oo, gurdan jalolda. O'xi. Gurun bilan palov jaloldirda. Ova. Yo, yaxshi navoldi-ku. To'qson bo'ldi. Nava. Nari chiqdi. Ham nechik ovqat pishiramiz keyingi safar? O'ylanib bering siz axir. O'yladi, va ko'p juda pishirgan bo'ldi, yog' doldirib bosib. Ha, shunday durvazlar. Yog' pishadi bu. Ha, Jujatib, chiroylatib, juja ko'ramiz. yaxshi. Sariyog'i suv bossak bo'ladi, yog' yog'. Ish qilib mazali yerlarni olib qo'ying. Buyummi? Oqshom yashilga keladi mazalar yerlardan. Avvaliga kelsangiz go'shtda xatolashadi. Pishib turibdi. Yo'q, Pishtirmi? bunday duzda qo'yib. Pishganini ayting. Pishgan hozir go'sht emas. Kechasi bilan yomg'ir yog'gan. Hozir endi ana shu yerga ustuna fermani ustuna biroz suv yig'nalgan. Hozir shularni endi tushirib turibdilar. Shunday bo'lib turibdi. Yiqilib tushmasalar bo'ldi. Bu yoqda qo'yam so'yib beribdilar. Qo'chqor bir jallisidan so'yib beribdilar. Yani. Yaxshi. Oho, hamma piyoz o'rashma yetib turibdi. Shaqirda shaqir. Piyoz o'rashma. Bu yağlara qaranglar, bu yağlara yana. Hamma yerda yağ. Bu qiza qaranglar. Ne degan xo'shray qiz yana. Alın va ishlatinglar. Dim zo'r. Ovqat pishirasizmi? Avo, lekin palov pishirib ko'rmayapman. Birga pishirib ko'raylik, men ham pishirib ko'rmayapman umrimda. Bo'ldi? Qachon? Vaqa yog'larini. Bloger hovlisini taklif etaman. Shu yerda qozon bor, birga pishiramiz, bo'ladimi? Bo'ldi. Kelishdik. Kelishdik. Like'larni bosib, davay birga pishiringlar denglar. Ya, ishingiz bilan pishiramiz. Adingizni aytib qo'ying. Anara. Anara. Anara ham bilan birgalikda pishirib ko'ramiz. Bo'ladi ekan. Bu qiz ham pishirib ko'rmagan ekan umrimda yana palov. Men ham pishirib ko'rmayapman. Ko'ri ko'rganmiz. Ikkimiz patda turib bir amallab pishiramiz axir. Amallimiz, ha. Amallimiz, ha. Sizdan bir ideya chiqadi, mendan bir ideya chiqadi. Lekin buyun emas, ha? Yo'q. Buyun emas, bu ulli qozonda emas, ha? Buyun 9 tonnalik o'zi yetadi, porlam pishirayotgani. Bu yerda ko'z porla o'zi yetadi, ha? Bizaniki dim ortiqcha bo'ladi bu yerda. Qozon, ha? Ya yurmayapsiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Ha? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yetdimi? Ma. Aşağına öt. Men yana manam kapka kıram al, ma. Zapis ketib turibdi, qara. Yetdimi? Yetdikmi? Tayyormisizlar? Qozonlarimizni ko'raylik, ha. Oh, qozonlarimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Ana endi yog'larimizni saladoyi yerine geldi o'xshaydi. Oshpazlar aytib turibdilar. Xudo xolasa, voha paxta yog'larini palovlarimiz pishadi va hozir birinchi o'rinda voha paxta yog'larini birdan quyib beradilar. Sizlar yaxshi yetib keldingizlarmi? Yaxshi keldik, rahmat. Vohaga o'zlarimizni. Rahmat, rahmat. Ko'hna Xivaga yaxshi yetib keldingizlarmi? Albatta, rahmat. Yaxshi. Ana endi bu ajoyib, juda ajoyib majmua. Sharoit juda ham chiroyli qilingan, mana o'zingiz ko'rib turibsizlar. 9 tonnalik qozon. Olib kelingan, o'rnatilgan. Mana osh jarayoni, tayyorlash jarayoni boshlandi. Bizani Bugun ko'zat Xorazmni guruchidan 9 tonnalik palov tayyorlanadi. Bu esa O'zbekiston bo'yicha rekord hisoblanadi. O'zbekiston bo'yicha. Ha, 2017-yilda O'zbekistonda Toshkent shahrida 7 tonnalik osh bo'lgan edi. Bu yil bahor oyida Samarqandda 7 tonnadan ozgina oshiqroq bo'ldi. Endi sizlarda mana 9 tonnalik Xorazm oshi bo'ladi, xudo xolasa. Shunda bu yerda bosh oshpaz siz bo'lib turibsiz. Men O'zbekiston oshpazlar uyushmasining vakiliman. Ha, vakil. Men bosh texnolog bo'lib ishlayman. Bosh oshpazimiz hozir Abdumannon degan yigitimiz bor. Ha, bosh oshpaz. Da, O'zingizni ham tanishtirib bersangiz, ismi. Men O'zbekiston oshpazlar uyushmasi Xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati markazini bosh texnologi Tolibjon Umaraliyev bo'laman. Ancha yillardan beri shu sohada men ishlayman. Shunday tadbirlarni mana birgalikda tashkil etib, hamkorlikda o'tkazib kelyapmiz. Xo'sh, endi bu masshtabda ovqat pishirish bu katta mas'uliyat talab qiladi. Juda ham katta mas'uliyat. Endi shunga yarasha mahsulotlarni ham tanlab bilish kerak. Albatta. Qanday saralab, qaysi mahsulotlardan foydalanib turibsiz endi bugun? Demak, biz avvalambor hisob kitobini qildik. 9 tonna osh tayyor holdagi oshni vazni 9 tonna chiqishi uchun qancha kilogramm masalliq kerakligi hisoblandi. Asosiy masalliqlardan go'sht, yog', sabzi, piyoz, ziravorlar kabi masalliqlarni biz hisob kitobini qildik. Mana hozir qozonni start qo'yilgandan keyin qozon mana ochildi. Qovurish jarayonlari ketyapti hozir. Endi bu yerda aytish kerak, albatta Xorazmning guruchi butun dunyoga mashhur. Haqiqatdan ham. O'zimiz ham mana Toshkentda turib har doim alangadan osh tayyorlaymiz xonadonlarda. Alanga guruchi olingan. Undan keyin mana mol go'shti ishlatilyapti. Endi Xorazmning palovi butun dunyoga mashhur. Buni o'zingizlar ham yaxshi bilasizlar. Xorazmning palovi parhez taom hisoblanadi. Bu insonlarga davo hisobida sifatida beriladi bu Xorazmning oshi. Suzma palovi. Bugun esa suzma palovda ozgina muammo bo'lishi mumkin deb biza guruchchi miqdori juda ham katta bo'lganligi uchun 2,5 tonna bo'lganligi sababli biz oshni qovurma osh sifatida ishlatyapmiz. Qovurmani tanladingizlar. Albatta, qovurma, Xorazmni qovurma palovini tanladik. Endi undan tashqari mana Voha korxonasiga katta rahmat. Ular homiylik qilib bizga paxta yog'ini berishdi. Paxta yog'i bilan ta'minlashdi. Albatta, Xorazmda mana shu Xorazmning palovi asosan xonadonlarda, to'ylarda, marosimlarda, ma'rakalarda bu Xorazmning palovi mana shu paxta yog'ida tayyorlanadi. Lekin ko'pchilik aytadi paxta yog'i zararli deydi. To'g'ri, balki bordir qandaydir qismi, lekin uni yaxshilab qizdirilsa tarkibidagi o'sha zaharli moddalari, masalan gasipol degan modda bor. Mana bu modda havoga chiqib ketadi. Agar ko'rgan bo'lsangiz, yaxshi qizdirilsa, oxirida oq tutun paydo bo'ladi. To yonib ketish darajasiga kelganda o'sha tarkibidagi mana shu zaharli moddalari yo'q bo'ladi. 12 bo'lib ketmasin lekin deydi. Go'shtni o'zingiz aytasizmi? Bizlarimiz главный shu-da, akam bo'laver, bizlarimiz главный. Ha, kontroldasizlar. Kontrolda bizda, ova. Xorazm kontrolda. Bo'ldi. Men ham zo'rdan turibman, men ham kontrol etib turinglar. Bizning durishimiz ham ongsat bo'lib turgani yo'q. Botlashgan ustida turibman, 20 litrlik. Ana mestangiz topdingiz endi. Tushmang sira. Mestan topdingiz, tushmang. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xivada, Azad Xivada Xorazmda ilk bor 9 tonnalik kemish bo'lib Alo. Hadi go'sht olinglar. Olinglar go'shtga. Bor, go'shtga bor, go'shtga bor, hammang go'sht olib kel. Babitga qo'ysang. Babitga qo'y. San bu yoqqa qo'y. Shifty Life YouTube kanallarında görsənizlər boladı. Jamoa efirlərimiz başladı. Keyin ne dedi? YouTube kanallarımızda görsənizlər boladı. Usta Rəşid Bey, necəsiz, yaxşımısınız? İşindən bir Öyəm işindən bir ocaq quyub beramizmi ya? Usta Rəşid Bey qo'limdan keladi lekin bunun ishlar. Çoxdur işlərinizə rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. İşlər yaxşımı? Gec tutdu mana. Leyen go'shtda osh mazali bo'ldi. Yova osh mazali bo'ldi. Osh mazali bo'ldi. Yurak tutdi. Assalomu alaykum. Vaxa mesela? Vaxanı ne tingla ina vaxa. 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 Vaxanı ne tingla? Vaxey, vaxey. Hammani ishora kirsa-da kelaverasizlar. Ah, hey! Qani? Tushir, ovoz yetdimi? Tushiraver, tushirar. Ovoz alamdan yetib turibdi. Hey! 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 Bu qo'shiqni aytasak bo'lmaymi bolalar? Qaysi? Korxona qo'shiq chiqdi-ku. Hozir bu ayt. Ha. Ayt. Bak hey. Ulan seyringiz mübarek olsun. Bak hey. Ha. Ketdikmi? Ketdikmi? Ketdirdik axir. Bas. Ha. Ha. Cherttiring. Ha. Bak hey. Gel. Instagramlarimizda прямой efirga turibdi. Shu Instagramlarimizga ham kirib qo'yinglar, obuna bo'lib. Issi issi yangiliklarni прямой da ko'rsatamiz. Hop. Chirting. Ha. Salomat bo'linglar, qarsak chalib beringlar, bog'lar. Labbay. Ha? Ha, Soniyani sahnalari bilan go'zal bo'lib turibdi, ko'ngil to'lib turibdi. Gap yo'q, Rashid. Bir eshitib boringlar, bir minut. Ha, pastdan uzatamiz, 8 ta urib yerda joylashtiramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yashil sanishni boshlaymiz. Amin ayting. Aha, yashillar o'g'ay, o'ng. O'ngmi? Do'stlar, mana 9 tonnali palovimiz pishishda davom qiladi. Yashil saplarimiz ozgina qo'lga bo'raldi. Bas zatya do'ldirdim. Bak getdi. Zo'r yetib turibdi. Ey, bu narsa. Sabzi bu yoqdan. Slavik o. Getdi. Qani? Gel kelinglar, kelinglar, yashillarni. Qani? Qani? Qo'shib bering, akkalamiz ya. Getdimi? Olib bering layanlarni, pustoylarni. To'g'ri, Harman. Oho, do'ldiribsizlar-ku. Necha tonna yetdi shunda? Aryandan ber, aryandan, aryandan. 2,5 tonna yashil yetding. 2,5 tonna yashil yetdi 9 tonnalik palovimizga. Dört tarafından sapadilar. Mana sabzini hammasi tashlab qo'yilgan bo'lsa, mana endi Ay keling. Ay keling, ay keling. Aryandan gettiring, aryandan. Sabzi bor hali, sabzi bor. Olib keling. Qani to'g'irlab berish kerak ekan. To'g'irlab. Suratammi o'zim meni? Oy, yordamlashmasak bo'lmaydi, ko'makda. Bizlar ham shagirtmiz endi. To'g'ri bu. Abdumannon aka, oshimiz chiroyli chiqishi uchun mana shu doirani, akordeonni, mana qayroqni, mana shurali ovoz sohiblarini ovozi ham bizga настроение, kayfiyat To'g'irlab. Mana. Qani, saling, saling. Alın geçin alın. Tut. Ha, enderdikmi? Ha, bismillah gitti. Oh. Ha shuni banglab yana birisini. Birisini bangla to'g'ridan. Ah. Qizishdik ay biraz. Qani, aytganing. Ber shayir. Uchang. Ah, bismillah. Oh. Qani, qaysin. Ah. Yetdi. Mayli. Taqlashtiringlar endi. Ha, tekizlanglar. Ah. Qatlayveringlar, qatmanglar. Qandaysiz ahvollar? Nega o'zingizdan protsessor berib ketdi? Bo'lmasa. O'zim pishirib yuribman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Shaqamisizlar? Qo'lingizdan yoyib. Oshaqadan aka. Bir olib ber. Gel. Yuzlarimizga tushadi bu. Backstage atamiz. Gap yo'q. Siz Yaxshi, yomon emas Zo'r o'zingizda. o'tibmi? Ajoyib, avo. O'zi bu yoq qo'rqadni shaqadatib yotibmiz. Hamma Zo'r, zo'r sabzilar gap. solyapti. Hamma voha bo'lib ketibdi. Avo. Hamma yer voha. Voha yoqlariga. Yana. Voha komandasi. Yana. Tashkillashtirib turibdilar. Shu tarixiy 9 tonnalik oshimizni voha paxta yog'lari bilan birgalikda qilib turibmiz. Yana organizatorlarimiz Ava. Bunyod Optimum shu yerda. Ava, distribyutorlar Xorazmni eng eldi distribyutorlar ham shu yerda Abdumannon aka, bel bog'lab turibdilar oqshomni bari. Sizlar mayiz deysizlar, ha? Amay. Bo'ldi. Necha kilo mayiz solamiz bunga? Bosavering g'ayrat. 150 kilo. 150 kilo mayiz solinar ekan. Maktabda aytmayman shu yerda. Qorbobo podarkasing kerakmi deb ketganman. Rasman shu yaxshi. Qorbobo podarkang kerakmi deb ketganman. She'r aytmayman maktabda. Nima deyish kerak? Ketdimi? Tayyormisizlar? Nima haqida gurung aytamiz, shuni ayting. Qishloq haqida, palov haqida, oshpazlik haqida, hamma ishi pishir-chur haqida. Yetdimi? Assalomu alaykum, Powerbola, yaxshimisizlar? Azamat aka, Ruslan aka, yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshimi? Bugun katta bayramda sizlar ham ishtirok qilib turibsizlar. Xudo xolasa. Oho, unvonlarni ham to'ldiribsizlar-ku, ha? Qo'ldan kelgancha. Ha. Qani endi bu tarixiy 9 tonnalik palov pishib turibdi Xorazmda. Shular haqida o'z fikrlaringizni aytib o'tsangiz, tilaklaringizni aytib o'tsangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Hammaga ham bizani ko'rib turganlara bu endi nima deb aytsak bo'ladi? Bu bizning yuzimiz, Xorazmning yuzi, Xorazmning oshpazlarining yuzi va qolaversa butun O'zbekistonning yuzi. Sababiki shu bu yinadan hali 9 tonna atilmagan. 7 tonna atilgan, Toshkentda 8 tonna atildi, Samarqandda atildi, Vodiyda atdik, lekin hali bu rekord yangilanmagan edi. Alloh nasib etsa, bizning Xorazmimizda nasib etdi. Xudo xolasa, ina bu yerda bir 100 yakın oshpaz bilan, ina hamkorlarimiz bilan birgalikda 5 gün azon gece demin bu tayyorgarlik ko'rdik. Bu yine final. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Hamma nima deydi o'sha Tadbirni o'tirishda yana hamkor bo'lgan, o'zini mahsulotlari bilan qatnashib turgan voqeamiz, yana Coca-Cola ichimliklari masalan, hokimiyatimiz ham rahmat shu tadbirni jonlashtirib, shu tadbirni bir ajoyib etib o'tirishimizga o'zini katta hissasini qo'shib turibdi. Povurlarimiz ham yana 12 viloyatdan keldi. Eng sara, eng chaqqon povurlar kelib, shu tadbirni chiroyli etib o'tirishda o'zini hissasini qo'shib turibdi. Rahmat. Xudo xohlasa yana hozir gashir salindi, burinchni sasak, aryanni xudo xohlasa u qozonga tushgan narsa pishmay qolmaydi. Xudo xohlasa yana nuraniylarimiz duo qildi, ustozlarimiz keldi, hoji akalar keldi, fotiha berdilar. Nasib bo'lsa hali bu oshni davom bo'ladi. Bundan ham katta qozon ettiramiz. Bundan bu boshlanishi bu, xudo xohlasa og'a. Xalqimiz bor ekan, to'y tomoshamiz bor, sumalaklar ham etamiz, oshlar ham etamiz. Bu bizlar endi bu birinchi qadam desak ham bo'ladi. Birinchi tajriba bu. O'zbek palovini butun dunyoga tarqatamiz. Albatta, albatta. Ina admin palovni shef povur Ruslan do'stimiz bilan necha yildan mana birgalikdamiz. Oshpazlar uyushmasining faxriy a'zosi, Xorazmda bizning yuzimiz halol sertifikatiga ega, o'zini ko'p nima deydi hissasini qo'shgan shu oshpazlik sohasini. O'zini jamoasi bilan shu 5 kundan mana shu yerda bir 50 povuri keldi, ustozlari keldi, fotiha berib, yo'l yo'riq ko'rsatib, jaldirib ishlab yotibmiz yana. Qani endi siz ham bir so'z bersak. Shuni olaverali. Shuni olinglar, yopishtiring. Nima aytamiz endi? Siz qishloq haqida ayting. Endi nima gapimiz aytdik-ku. During hozir. Yerda ne 2 kun Qiyinchiligini ayt. Ansat bo'lib turgani yo'q, ko'zi chiroyli ko'rinadi, yeganda shirin bo'ladi, lekin mashaqqatidan konkretniy bo'lib turibdi. Uyqu yo'q, zo'ra maza yo'q. Necha kundan beri tayyorgarlik. Qani? Ketdimi? Ko'rgan odam so'kadi ishladi. Yetdimi? Qani povur buva, necha kundan beri tayyorgarlik ketib turibdi bu yerda? Shu yerda yana do'stlarimiz bilan birga bir hafta bo'ldi. Shu yerda qozonni joylashtirish bormi, bu tashkiliy ishlari bormi, nima kerak gudiki zagotovkasi bormi? Va Azamat boshchiligidan keyin o'zlarimiz Xorazmdagi oshpazlar boshchiligida birga ko'maklashib ishlab turibmiz. Ba'zi go'za ko'rinishi bir narsa, bir kamerada ko'rinsa bir chiroyli ko'rinishi mumkin, lekin bundan mashaqqati katta. Bir yon chetdan havoni bir bu nima desam yomon kelib turgan sababli, lekin shundan havoni yomon bo'lishiga qaramay, qozonni ichisi taftiga qaramay, xalqimizga mazali palov pishirish harakatindamiz. Xudo xohlasa. Shu povurlarni mazali pishirib turgan islarına bizlar ham qiziqib yuribmiz yana. Alloh bersin. Rahmat. Xudo xohlasa voqealarni yana palovimizni bosib berdik, yana oshimizni bir kuni oldin 750 litr yog' yedik voqealardan. Tayyorlab qo'ydik, chiroyli qilib qo'ydik. Shu uchun yana men voqealardan pishgan palov mazali bo'ladi. Iloyim qo'llaringiz dard ko'rmasin, shu xalqimizga mazali taomlarni hamisha shu to'ylarda, bayramlarda pishirib yurish sizlarga nasib etsin. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Biz ishga ketdik. Bo'ldi. Bordik. Yaxshi, rahmat. Ha, bolalar kelinglar. Bo'sh vaqtlar olinglar. Bo'ldi. Manga qarab turinglar ishingni. Yan boshda. Siz ishingni duravering, ikkingiz gaplashing. Bu yerda turish kerak, bu yerda. Yo'q, unda tip emas. Bekladimmi? Ha. Normal emas-ku. Meni bu yaqalarim aydin dursin. Geng. Ikkimizni gaplashtira olamiz. Tayyormi? Boshlang. Bu palov qachon netadi ekan? Tayyor bo'ladi ekan. Yo'q, sizlar qaramadingizlar, o'xshamadi. Qarang. Qaramashimiz kerakmi? Yuring, endi boshlaylik. Ava. Biza Normalniy ko'rinib turibdi, kamera uzoqqa ketganingizda xavotirdaman. Zo'ray. Biza gaplashib turarlar o'zi, keyin siz boshlab bering. Men endi bularga qarab so'zlayman deb mendan tushirganingiz yaxshi emasmi? Gaplang, men yozib ko'rsataman sizga. Gaplang. Ishara o'tib turing. Yo'q, u kamera sizning emas u. Shu. Ava, u o'zi rakurs tutadi u. Asa she'rni boshlaning bo'laymi? Siz ideyangizni aytib keting, men yozaman. Menda ko'rib turibdi. Siz Qichqiribroq. Yaxshi. Bokiramiz. Ketdimi? Ketdimi? Palov qachon pishadi ekan, ey? Bu 3 pishami ekan, ey? Toza kerak, yo'q, xudo xohlasa. Astaroq so'zlashasizlarmi? Xo'p, uzr. Demang, просто qattiq. Ha, bo'ldi. Ha, Qattiq недовольный bo'lib Bo'ldi. Bu kim bu degan niyat. Yaxshi. Bo'ldi. Qaytadan. Icham osh bo'lib ketibdi. Qachon pishadi ekan palov? Og'alar, astaroq so'zlashasizlarmi? Geldi. Voha, voha deysizmi? Voha, yog'a palov yeysizmi? Ovqat foydali. Siz shuni bilmaysizmi? Yo'q, ey. Sog'liqqa foydasi bormi ekan? Foydasi bo'lmi yaxshi uni? Ey, menga qarang, unda men bagajimga bir tashlab bering yoqdan. Qanchalik kerak? Sog'liqim yaxshi bo'lincha, Gap. Yog'imiz ko'p, yetarli. Risk yuklaymiz, bolalar aytamiz, taqlidlar. Shuhrat abi endi qarang. Gap nima girgandan tushadi, qarang, endi girib qaraman. Yerdan tushiraman. Aa, yerdan tushadi. Ko'p she'r aytib turibman, ikki sen mani fokusimga girdi. Bo'ldi. Shuni ko'rsatasiz. Keyin siz aytadigan gapingiz aniq, ozgina gap o'zi. Aha, nov deyin. Ko'p so'z aytmagan, gapni cho'zmagan Bo'ldi. aytaman. Palov qachon pishadi ekan? Bu icha qorin och bo'lib ketdi bu. Og'alar, astaroq so'zlaysizlarmi? Voha, voha deysizmi? Voha, yog'a palov yeysizmi? Sog'liqqa foydali. Siz shuni bilmaysizmi? Endi keyingi bilan aytaman. Ha. Endi qarang, nima deysiz? Deb o'ylanmasdan, nima deyib o'ylanasiz, tipa sog'liqimizga foydali-ku. Ruslan indating, ham qarang, indatingdan Ruslan bu yerda sotiladigan yog' bormi deb. Bo'ldi. Ruslan, Qarang. Qanchalik kerak? Sog'liqim yaxshilanincha, Bo'ldi, gap. Az bolalar aytaman, da. qarang, Shuhrat abi. Zo'r. Sog'ayib ketguncham desangiz bo'ldi. Ha, bo'ldi. Yana qarang, Ruslan, bu yerda sotiladigan yog' bormi deb. Bo'ldi. Xorazm palovi xalqaro osh festivali gap yo'q. Xizmat qilib turgan folklor jamoalarga alohida rahmat. Bizani oshpazlarimizni, bizani povurlarimizni aytganda duxuna dux qo'shib turibsizlar. Gap yo'q. Rahmat, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Aziz boshlaringiz omon bo'lsin. Povur dim sig'mayjakmiz. Abdumannon aka, bitta bir yangilik bor. Va yoningizga o'taman endi shu tarafdan. Aylantirasiz, ko'rinaveramiz. Bo'ladi, kech qolma, charchaman. Rahmat. Sizlar ham charchamanglar. Sizlarniki qiyin ekan ey. Hozir bizning ish ommaviy tadbirlar hozir. Shuni katta tadbirlarni rejalashtirish, o'tirish meningcha mana. Qiyin ekan sizlarning. Necha kundan beri shu yerdasizlar? Yo'q. Ana men qurishni bayram kunlari kelaman. Katta tadbirlar, shu Osh bolalarni bo'laman, festivalimizga mana shu festivalimiz uchun pishir nada deb ham bilmaysiz, qarab yuradi. Formada. O'zi Habibulloh qiyin masala. Maytdim shurada aytib Osh bo'lmadimi? Maytdim yo'q, qozonni boshida aytasiz povur. Bunday. Bo'ladimi, eshitamizmi? Ha, yuzi qattiq yurman etlar yedim, bir deyraman nima dedi. Habibulloh keling mana. Shoir Habibulloh keling. Telefon oldingizmi? Havo tushirib Qozon boshida urin. kamerasilarimiz ham shu yerda. Xush kelibsiz. Bayram tabriklari bo'ladi. Marhamat. Bundan bunday ish bo'yicha bilmasa bunda deyman. Voy voqea. Ha, havo. Voqea endi bizda turibdi. Katta bayram, Fahmiy. Bu uchun katta rahmat aytamiz hamma rahbariyatimizga, prezidentimizga, umuman barcha xalqimizga. Tabrikimiz, yangi yillar bilan tabrikimiz hammangizni. Qo'llara omad tilaymiz. Har rayonlar 400 kilo, 500 kilo berib beriladi. Yaxshi-ku. Sonda farqi rayonida. Bo'lmasa shuncha necha kun necha qarab ketadi, kelmaydi qo'lida. Tarqatmasa. Ey, tapıladi adam, haligidan gap tutsalar adam. Ko'p bu, ko'p emas bu. Yo'qay sultoni. Ko'p emas bu, 9 tonnada ham ko'p emas bu. Joningni quvvat darmoni. O'zingiz bilan 1 kilo palov yeb turishimiz kerak, 2 kilo o'tirsak. Ko'raylik hali, sheri qiziqli bo'lib turibdi. Ko'p emas bu. Ya deyib, qurolashtirib qo'yibmiz. Ketaveradi, olgan odam olib ketaveradi shunday. Har dam yemak kerak palov. Oshni kasal osh. Qayushni ko'ngil xushi. Peydoli turish turmushi. Har dam yemak kerak palov. Deganda Hazrat Ali Syomka etib beradi. Yaxshi. Yaxshi. Sukunroq uyib bir yeylang. Har dam yemak kerak palov. Palovni yegan erkakdan yog' oqib kelsa dirsakdan. Oya bo'lsa ko'rsakdan. Har dam yemak kerak palov. To'q bo'lsin har kimning qorni. To'q bo'lsin har kimning qorni, ko'ngilga bermang ozorni. Kutmang peshanba bozorni, har dam yemak kerak palov. Qani Habibulloh poyi, sirkasi bilan guyuk choyi, salat bilan po'rdoyi, har dam yemak kerak palov. Rahmat. Oo, qarsaklar, qarsaklar. Rahmat, rahmat Habibulloh, salomat bo'ling. Hozir yozdingizmi? Hozir yozdim. Salomat bo'lasiz, rahmat. Ilhom berdingiz bizlarga. Aziz boshingiz omon bo'lsin. Ulashilgan kayfiyat uchun rahmat sizlarga. Xudo xohlasa yana kishmishdan solib berdik. Endi bundan keyin nima ushlatamiz bo'lingiz? Buruncha yetdik, buruncha. Berdik, buni qo'yamiz. Bostiramiz. Demak qo'yamiz. Buruncha tushiring, buruncha. Buruncha. Hozir bosib berasizlarmi birinchini? Yo'q, yuvish kerak yana. Necha vaqtdan keyin bosasizlar birinchini? Yarim soat uzar. Yarim soat. Kapancha. Bo'ldi. Yana bor salom. Mazlum aka? Bo'rsak ham tushirib beradi do'stlar, bo'rsak, bo'rsak. Ko'pa bosib berdi, yana beringlar. Bo'rsak ekan bu. Üstündekisi. Aytmoqchi, ne bir anda? Ya arg'ini mikrofonni ishlatdik shu an. Qani, qani, qani. Uzoqlang. Qani aytib anglaganni. Alıştıraverasiz endi pishincha bir to'liq yuzi. Alinglar, alinglar. Qani, bas. Bosdingmi? Yo'q hali. Aa, bo'g'irsoqlar ham qamizak-ku, ha? Yana pishadi, yana. Mazali bo'libdi o'xshaydi. Ushatdilar bunday. Shatdingizda? Cho'p kimda? Hozir hozir pishsin. Voha paxta yog'laridan yana bo'g'irsoqlar yetib turibdi. Nechga ekan, mazalimi ekan? Ha? Osh bo'lsa ketaveradi hozir. Palov ham joy qoldiringlar. Quruq bo'g'irsoqdan do'ymanglar. Beramiz, beramiz. Yo'q, chekib. O'zi biza kamisadik o'xshaydi, bu yoqda turaverali. Bunda beringlar, ey, kofe ichchilar. Bunda bering. Bunda bering. Al, al. Pomidor. Cho'pini neda oldingiz? No, mazali ekan. Shunga usturish bo'lyapti mana. Bilan shu bir kolani olib yeyinmi, yomon qo'lim bilan getirdim. Ha, deb shurda, hamma biladi paxta yog'ini olganini. Ha. Voqan ekan. Usta ekan qani? Bekzod qani? Onda otiz debdi. Yetib datding-ku yursan. Mikrofon постоянно. Açıldı mı? Tayyor mı? Ha? Ha? 9 tonnalik palovlarimizdan gashir, kishmishlarni bosib berdik. Ana endi xalqimiz ham bu yoqda erchani teyine yig'nalib boshladilar. Bu yerda katta bayram bo'lib turibdi. Arda Xivada hammani kayfiyati zo'r. Ob-havo sal sovuq bo'lishiga qaramay, hamma issi giyinib hozir Xudo xolasa 9 tonnalik palovlarimiz ochilsa shu yerda hammaga osh tarqatiladi va bayram katta bo'ladi. Bunaqasi hali Xorazmda umuman bo'lmagan. Kelinglar hozir xalqimizdan kayfiyatini va tilaklarini ichara girib archa atrofida bilib olamiz. Yetdik. To'ngmadingmi? Yo'q. Ha, bayramga keldingmi? Palov yeysanmi bugun? Ha? Qani tovoqing qani? Tovoq olib ket, olib kelmaysizlarmi sizlar? Olib keladimi? Biza yosh vaqtda olib yurar edik tovoq. Ha, o'zi tayyorni beradilar hozir, ha? Sizlarga yaxshi. Ha. Tak. Endi Salam alaykum, yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Ha. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Rahmat, sog'misiz? Qarma. Rahmat, bor bo'ling. Ha. Hozir sizdan ham bir intervyu olib beraylik endi. Nima deymiz endi? Hozir aytasiz. Hozir o'rgataman sizni. Bunisini durali, ercha ko'rinib tursa. Qani, tayyormi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Chaqqonmisiz? Rahmat. Ha, adınız kim? Shuhrat, adash. Ha, adash ekanmiz-ku. Nerdansiz? Shundan Parsizdan. Ha, Parsizdanmi? Bayramga geldiniz. No bayram o'tiribdi bu yerda. No palov festivali deydi-ku. Ha, shunga keldik. Qan tovoqmi, chanoq mashinada turibdi. Ha, mashinada turibdi. Qozon. Qozon bilan kichikmisiz? Ha, xudo xohlasa. Nechalab pishadi dedilar? Necha kilo bolam, necha kilo? Beri gel, necha kilo? 9 tonna. 9 tonna. Sizlar necha kilo olib ketacaksizlar? Bo'ladi bizlar 5 kilo. Bo'ladi. Necha kilo olib ketacaksizlar planda? Necha kilo bolam, necha kilo olamiz? Ha. 5 kilo, ha? Nechun 5? Ha? 5 kilo. Palov yaxshi. Esa mahkam duringlar, chanoqlarda. Ha? Shuna tayyorlab turibmiz, 3 o'g'lim. Ondan bir bolam bana. Hammasini kelibsiz-ku. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Ahmet. Yaxshi. Yana bir anda bayram ham bo'lib turibdi. Zo'r bo'lib turibdi, qo'shiqchilarimiz. Bu hali tarixda bo'lmagan bu. Bo'lmagan, ava. 9 tonnalik palov. Xudo xolasa o'zim, ava, o'zim pishirdim. Gashirni ham o'zim soldim, go'shtini ham o'zim soldim. Mazali bo'lsa aytib qo'yasizlar, ava. Kommentariy yozib qoldirasizlar. Bo'ldi. Adash, mazali pishibdi. Yaxshi kunda ko'rishamiz. Yaxshi, sog' bo'ling. Kayfiyat zo'r ena. Yaxshimisizlar, qarmanglar. Shukr, rahmat. Siz bilan ko'rishib qo'yaylik. Chaqqanmisiz? Nerdansiz? Ishida Xivada. Yo'q, butun Xivalar hammasi. Aryandan artishmayacak o'xshaydi. Kayfiyati Ha? ajoyib. No, palovga keldingizmi? Endi xudo xolasa o. Ha. Yana jiyan bilan yuribmiz. Adın kim? Oybek. Assalomu alaykum. Aybek? Abrorbek. Abrorbek. Ha, necha yoshdasan? 7. 7 yoshdasan. Maktabga bordingmi? Ha, yaxshi. Palov yeymizmi bu yil? Yaxshi. Qani tayyorgarlik ko'rib keldingizmi? O, hammamiz bor xudo. Novlan olib keldingiz qo'la qisib. Endi Ovqat qurollari. Ha, tashiyverasiz shuni. Yo'q, xalq ijozat bina. Tovoq olib keldingizmi? Beram kayfiyatida hammani ajratib Ha, yaxshi. Молодец, zo'r. Ajoyib tashkillashtiribdilar. Yana bu yoqda prямой efirda ekranlarimizda ko'rsatib turibdilar. Xorazm televideniyasidan doğrudan doğru berib turibdilar. Sho'xtil YouTube kanalimizdan ham ko'raverasiz. Bu palovlarimiz voha paxta yog'idan pishib turibdi. Молодец, молодец. Yana. Bahasini beraverasiz kommentariya yozib. Ava, Bizlar ham shu yerda yuribmiz pishirib. Bo'ladi, omad ishlaydi. Yaxshi. Rahmat. Rahmat. Xalqning xizmatini qarmanglar. Rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ishda yaxshimi? Sog'liqlar yaxshimi? Chaqqonmisan? Ading kim? Jo'shqinbek. Jo'shqinbek? Ava. Ha, bayramga keldingmi? Ava. Archa yoniga keldingmi? Ava. Bo'ldimi? Yo'q. Yana nima? 9 tonna palov pishadi debsiz. Ha, 9 tonna palov pishadi deb aytdik, ha? Ko'rdingmi? Ava. Yaxshi. Palov yemakka keldingizlarmi? Ava. Ha, qani tovoq, tarilka, chanoq olib keldingizlarmi? Ava. Nerda turibdi? Mashinada. Hammani mashinamda turibdi. Tayyorgarlik shundan jonli ekan-ku. Mazali palov yeymiz, ha? Ava. O'zim ko'rdim, 9 tonna bosyotirlar. Hozir pishgandan keyin 3tada pishadi dedi. O'ng'asha yana bu yerda archani oldida aylanib turasizlar, yana bunda ekranda ko'rsatib turibdi. Yaxshi. Qani bir she'r bormi? Ha, she'r yo'q, ha? Unda bor. Bormi? Gel axir. Yaxshi, mahkam turinglar, yaxshimi? Bolalar ko'p ekan bu yerda. Yaxshi. Nechali olacaksan? Nechali sig'adi? Endi bilmay, o'ngga qarab. O'ngga qarab, ha? Go'shtli bo'lsinmi yo gashirli bo'lsinmi? Sen bo'laversin. Ha. Ashura borganda go'sht qilib berasan, yaxshimi? Yaxshi. O'zim bu yoqdan ya mazali yerlaridan berib beraman. Yaxshi. Yaxshi. Uchta deb turibdilar. Qancha raqam yetadi endi? Ah. Yana bir yandan berib turibdilar. Pryamoyni. Vay. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshimi? Chaqqanmisizlar? Qarmanglar? İşte yaxshimi? Bayramlar bilan. Bugun jonli bayram, hey? Nereye qochib botirsiz? Palovni ko'psin planlashtirib turibsizlar ya. Xudoyi qochib ketdi. Nerdansiz? Nerdansiz? Ha, yaxshi. Bayram nechik? Zo'rmi? Ha. 9 tonna palov. Yana Xorazmda bo'lmagan. Kanalimizdan bir tilaklarni aytib bering axir. Hey? Qachon yedingiz palov oxirgi marta? O'tgan kun, hey? Buyurmaysiz palov. Xudo xohlasa yeymiz. Yaxshi. Nechik palov yoqadi sizga? Gashirlimi, gashirsizmi? Go'shtlimi, dumbalimi? O'rtacha palov. O'rtacha palov, hey? Ha. Yegandan keyin jillanmasak-da. Dayı sizga o'xshaydi. Assalomu alaykum, keling bu yana. Nerdansiz? Yaxshimisiz? Shudanman. Adingiz kim? Palon Nazir. Bayramlar bilan tabriklaymiz. Rahmat. Palov festivaliga geldingiz bayrama. Vallahi Aqsam keldik. Ha, yaxshi. Sizlarga bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Qachon yedingiz oxirgi marta palov? Hozir ham yeb kelatirmiz. Hozir ham ya palov ustida palov urjaksiz. Yana palov ustida palov yeymiz. 9 tonnalik boshqacha bo'lsa kerak, ey. Rahmat, sarg'ay. Yurtimiz tinchligiga bari bolam. Rahmat. Rahmat. Boshqa omon bo'lsin. Rahmat. Ishining palovlar ko'p-ko'p pishaver yey. Mo'l ko'lchilik bo'g'i. Shukur, mo'lchilik, ozonchilik bo'lsin. Yurtimiz tinchligini bersin. Rahmat. Yurtboshimiz omon bo'lsin. Shunday mustaqillikda shunday bayramlarni tashkil etibdi. Yurtimizda ko'z tegmasin. Rahmat. Sizlar ham sog' bo'ling. Rahmat. Asa palovda ko'rishamiz. Rahmat, rahmat. Yaxshi. Sog' bo'ling. Omon bo'ling. Qani kim gaplaydi yana? Ha? Sen gaplaysanmi gap yana? Beraga. Qani sen bilan o'tirib gaplashaylik, ha? Yo'q, sen bera o'tir ina. Men bera o'tir. Ne ina? Adın kim? Humayun. Humayunmusan? Nereden sen? Nereden geldin? Sengel'den geldim. Ha? Sengel'den geldim. Sengel? Ner bu Sengel? Sangar mahallasi tarixda bor. Oo, inan biladi ekan mahallasini adını. Necha yoshdasan? 8. 8 yoshdasan. Erçeye geldin Aa. Bo'ldi mi? Erçe aylan ketaversanmi? She'r aytib bersin. She'r aytib beraymi? Palov ne? Palov yeysanmi bu yer? Aa. Ha. Yoqaman palov? Aa. Qani endi she'ringni ayt. She'r. Ha, ketaveradi. Qani ma desa palov haqida aytsak. Ya bu qani she'rlarni bilasanmi? Maktab she'rlarini Ayt, ayt. So'z so'zi yasayman, haq so'zini boshlayman. Xazina xabarda ham, xabar xatlarda ham, bobo haya xatoda, yakva haya xatoda. Vah, tabriklaymiz. Ulli bola bo'lsin. Palov jalli ye. Her gün pişivermeydi 9 tonnalik palov. Humayun ekan, bildik. Yaxshi. Yana odamlar gavjum, zo'r, kayfiyat zo'r. Bitta qizishdik ey. She'rmi? Qani? Kim aytadi, sizmi? Keling, siz ayting. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Adınız kim? Muhammed adım. Muhammed ayan işleriniz nechik? Nereden siz? Şu Xiva'danmız. Xiva, bu yerda boshqa rayondan yo'qmi ya Xonqalla? Kelmadimi? Xonqalla gem bo'lishi kerak. Xonqadan Qozog'iston. Xonqa. Urgach, Qo'shko'pir. Yaxshi. Ha, yaxshi. Palovga keldingizmi? Xudo xolasa geldik. Azamat ukamiz pishirib turibdi ekan. Ha. Ava. Ro'ziboyev. Yaxshi. Xudo xolasa ko'ramiz endi. Ta'mi nechik bo'ladi ekan deb qiziq bo'libmiz siz? Nechik bo'ladi ekan? 9 tonnalik palovni ta'mi deb. Vah, o'zim voha paxta yog'laridan pishib turibdi. Oh. O'zlarimiz endirdik. Ava, 750 litr paxta yog'i ketdi ichine. 2,5 tonna go'sht ketdi. Size nereden saldırali? Üstündenmi? Yağlı bo'lsinmi? Go'shtsiz bo'lsinmi? Go'shtli bo'lsinmi? Xalq qatori bo'laversin. Axı göze chiqqasangiz indatib berasiz, o'zim saldirib beraman. Tamam. Yerinden sap bersinlar. Yog'li yerinden uraveramiz. Yog'li yerinden ey, bir sekansi. Yaxshi. Ya aytadiku, maqtama gömme icanni, asma sho'ro ham lag'manni. Günde canın rahati palov deb. Voh ey. Ha bu qarsaklar bo'lsin axı. Yine ağamıza. Gap yo'q. Молодец. Shu qarmoq pishib tursa, uyning xalq gazeti kelib tomosha etib so'ramiz axı bizlar ham ishli odam bozor kuni dam olish, как раз bozor kununa qo'yib turlar buni. A yaxshi-ku. Dum zo'r. Keyingi safar nima pishirsinlar? Osma sho'rva deydi. Yazda bo'ladi osma sho'rva. Shu palovimizga dangamaydi ichida. Palovimizdan qo'ymasin, qo'ymasin, palov pishiraversinlar. Hamma vaqt palov yeymiz, palov pishiraversinlar. Qachon yedingiz? Oqshom o'tgan hafta. Endi necha kun bo'ldi yaningizda? Ekperash yedik, ekperashga borib. Kunda palov, ey. Endi ishda yuribmiz, palov bari ketadi-ku. Belingga quvvat-ku. Voh, ey, inahi. Yaxshi. Rahmat, sog' bo'ling. Ishi bola dim qiziqadi sizningiz. Assalomu alaykum. Instagramga kirib postlarni kuzatadi bu. Ko'rasanmi axı? Ha, adın kim? Muslimbek. Muslimbek? Sen ham palov yemakka keldingmi? Ha. Ha? Ha. Zaptırıq etdingmi? Ha. Ha, biz hali etmay yuribmiz yana zaptırıq, yaxshi. Xudo xolasa palov yesangiz mahkamdir. Yetadi u. Mahkamdir. Tovoq keldingizlarmi, chanaqmi, novak keldingizlar? Endi keling. Ov tayyorgarlik bo'ldi. Shunchalik odam bu yerda yana. Chalak kelamiz, chalak. Yaxshi. She'r bilasanmi? Ya. Bo'ldi, shu normalniy, ha? Palov yegandan keyin bo'ladi. Dadasi aytdi-ku. Bo'ldi, gap yo'q. Uli bola bo'lsin, yaxshi. Yaxshi ishlar, omad. Sog' bo'linglar. Bayramlar bilan, yangi yillar bilan. Omad. Sog' bo'linglar. Yaxshi. Ana bo'ldi, endi bu yon tarafdan ko'rali. Ketdik. To'y tamom bo'ldi. Ha, ne qani? Yesib tashladim. Ha, sen buni yeysan endi. Qani intervyu beramizmi? Assalomu alaykum usta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Deniz. Urganchdan. Urganchdan bo'ldi. Ha. Bu palov kimlik degan buni boylik yemak ekan bu. Yo'q, ishi xalqqa tarqatamiz deb turibdilar. Xalqqa tarqatamiz deb turibdilar. Men fikrimcha bu boylik yeydi bu. Yo'q, ey. Asta-asta oryandan arkadan mashinada keladi. Yo'q, ey. Muhokara bu 9 tonnalik Palovni yeb ham bilmas axi. Bu yerdan ishlab tarqatadimi xalq uyg'onni? Asta shunday deyib tarqataveradi, aytib turibdilar, shu anda tarqatamiz deb turibdilar. Idish bormi u tarafda? Ey? Masalan, Одноразовый idishlar. Tayyorgarlik ko'rganmadingizmi axi? Yo'q, o'zimda. Jaydan Kanavoydan geldim ben. Ha. Yaxshi. Bu biznes etsek bo'ladi ekan shu yerda. Ne? Idish sotib, ha? Boshlab beramizmi ya? Yaxshi. Idish ava. 5 kilolik, 6 kilolik biznes etamizmi ekan ya? Chanoq-panoqlarni ekkasak, одноразовый idishlarni ekkab sotsak yomon foyda qoladi lekin bu yerda. Bo'ldi. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Shukr, rahmat. Havo syomkada. O'g'ri-ku bu, ha? Keyfiyetim açışga ko'rmaydi. Xavotir g'arib bilan o'tilgan umidiga yangi ilhom bo'lmasa yor ko'rinmaydi. Xavotir g'arib bilan o'tilgan umidiga yangi ilhom bo'lmasa yor ko'rinmaydi. Yor ko'rinmaydi, yor ko'rinmaydi. Yor ko'rinmaydi, yor ko'rinmaydi. Sanjar qani? Sanjar qani? Qadrli yurtdoshlar, aziz zamdoshlar, Xorazm palovi osh festivali juda ham fayzli tarzda davom etmoqda. Ayni albatta mana shu mana qozonlarga guruchlarni bosib turibdilar. Xudo xolasa bugun chiroyli bir katta mana shu palovlarni birgalikda aziz xalqimiz birgalikda yeymiz. Eng birinchilardan bo'ldingiz. Novvoychada. Novvoycha. Ha, blogerlar ichida yo'q 9 tonna palov odamlar. Bir bo'ldingiz. Avvalam birinchi hoziramiz. Rahmat, rahmat. Aran, eldina. Bular eldinadi. Endi qarang. Ha, aqada az endi bu. Xabarli tushunib ko'rinda. Ha. Ha. Ben süzme etmeyenimizin. Aran arka. İne köp git. Kepçe düştü bu da kalasa. He? Kepçe düştü. Evet. Mikan. Bu kim ekan? Bu kim ekan? Evet. 2 saatte palamız tayyor bo'ladi. Uzak. Gulla Xorazmliklar, gulla yashna. Kim ekan? Yog'ni qo'ysa. Ey yorsun buni sochim, chirtoqlaring ursin meni. Ey yorsun buni sochim. Hay, zo'r bo'libdi-ku. Bağladın şirin şeker, ey Rabbim. Soxta bilan birga bo'lamiz. Kallam qisilib qoldi, to'ppada yuraverib. Ey Rabbim ursun meni. Ey Rabbim ursun meni. Ey yar divanemen, ağrıyla divane değil. Her kıyasın kaşın, yayların ursun beni. Aslında bakmadım, can gemramet yakmadım. Aslında Aduşniymi, aduşniy. Can gemramet yakmadım. İki de bulmayda da şeyhim malların ursun beni. İki de bulmayda da şeyhim malların ursun beni. Assalomu alaykum, bormisizlar? Yo'qsizlar-ku. Quyosh chiqib qaraveryapti. Havo. Ha. Gül burayı köksünge bas, mercan burayı boyunga. Boyların Vah, oldinda. Zırnağların yursun beni. Aslında bakmadım. Ha. Tartdimi? Yakmadım. Aslında bakmadım. Can gemramet yakmadım. Darvazengni aç, tegi divorlaring ursun meni. Darvozangni och, tegi divorlaring ursun meni. Kelsaroyingman o'sarkim. Nimaga ketdi yog'i? Oh. Ne güzel amalı. Havalatmayın. Salomat bo'ling deymiz. Qashqadaryo. Qashqadaryodan oshpazlarimiz bormi? Bizlar ham shunday bir qo'limiz zebasin. Keling siz baraka keling beri. Yetdimi? Tayyormi? Xorazmda tayyorlanib turgan 9 tonnalik oshlarimiz ham tayyor bo'lib qoldi o'xshaydi, ha? Oh. Ena. Sergashir bo'pti. Sergo'sht bo'lgan bo'lishi kerak, ha? Teyinda, ha? Teyinda hammasi. Voy, bu nechada qarab edik bular? 7da boshladik. 7da boshlaganimizdan soatlarimiz 4 bo'libdi yana. Ustalar tushinglar, bir To'rt gurung aytib bo'libdi. beradi. Faqat gaplashib beradi. Hozir hamma chiqib ketadi bu yerda. To'g'ri qoladi ko'rib. Ruslan, tushir mana bu yerdan bir gurung aytadi. Tushir. Furqat o'zingiz qoling. Tayyor bo'lib qoldi yana palovlarimiz ham. Tez arada tarqatamiz. Oho, bu yondagi xalqqa qarating yana. Bu yonni qarating siz. Ikki odam qolsin, tushinglar. Shunchalik xalq yana kelibdi bayrama, palova. Git. Xudo xolasa. Bo'ldi. Ajoyib. Menda yo'q-da. Marhamat, endi mana shu kerakmi bular? Biz uchun marhamat. Mana qara, kinoga, kinoga. Bile, qachoq ekan-ku bu bola. Vallahi og'a dam olmaysizmi? Ha? Telefon tushmadi qo'lingizda. Yo'q, ey. Biz isha bo'lgan mas'uliyatmi yo sadoqatmi, nima bu? Ish shunday, hayot shunday. Qiliqim shunday, xarakterim shunday. Yaxshisi. Qonim shunday. Ana. İş bola o'g'rilar o'xshab turibman lekin. O'g'rilar o'xshab turibman lekin sen. Bir yashir o'g'irlanganni qo'yib berdim. Men ham qo'ymadim buni. Siz qo'ymadingizmi? Ha? Nimanda? Uchun chiroyli qarsak bo'lsin. Paxta yog'i otasi. Voha yog'i bo'ladi. Bu gapimni rostini yeb ko'rganlar biladi. Ishonmasangiz gap ko'ring. Bozor kuni yeb ko'ring. Hech bo'lmasa uyingizda bir baklashga olib ko'ring. Hisobmi? Hisob. Rahmat, salomat bo'lasiz. Bir marta palovundan yeb ko'ring deyishingiz kerak edi oxirida. Gördingizmi, shunday bo'ladi she'r yozish. Sirazi kelishadi ustunda. Endi albatta yana chiroyli kinolar bilan davramizni davom qildiramiz. Filarmoniya jamoamizni yana bir ajoyib yakkaxon xonandasi, elimiz armog'idagi bo'lgan yana bir san'atkorimiz Og'abek Hayitboyev marhamat davramizni taklif qilamiz. Ha, yuring. İyi bu vakum. Muğa qaranglar, pasudalara qaranglar. Necha ming dona pasuda. Bir martalik idishlarda shunday palovni to'ldirib, taqlab tarqatamiz, ha? Bilasizlarmi necha ming dona bu yerda? Idora? Ha? Challi idora deysizmi? Necha ming dona idish bu? Bu sanog'i yo'q. Sanog'i yo'q, ha? Sanog'i yo'q. Hozir xalqimizga tarqatamiz. Xorazm osh festivalidan ishini idishlarda tarqatiladi. Yaxshi tashkillashtiribdilar. Yuring, yuring, ya, biroq. Yuring, yuring. Kutilmaganda bilib keldingizmi? Yetdimi? Saatlarimiz ham 4dan 10 minut o'tdi. 7da boshlangan 9 tonnalik palovlarimizni ana endi idishlarga solib, tayyor qilib boshladilar, suzib boshladilar. Endi Xudo xolasa xalqimizga, yurtimizga tarqatsak, ana maqsadga muvofiq bo'ladi. Hammasi endi chiroyli tartib bilan o'tsa bo'ldi. Ya'ni eng qiziqli, mazali yerine geldi yana videolarimizdan. Bo'ldi.